Korxona rahbarini mas'uliyatlariga nimalar kiradi? Biznesmenning vazifasi o'sha biznesiga to'g'ri komanda yig'ish birinchi o'rinda. Mas'uliyatlarga kiradi. Mas'uliyati birinchisi to'g'ri rahbar tanlay olish. Biznesga to'g'ri rahbar tanlay olish va o'sha biznesni umrini uzaytirish. Har bir biznesning umri bor. Qaysidir biznes 3 yil, qaysidir biznes 10 yil yashaydi. Yaponiyadagi ba'zi bizneslar bilamizki, 500 yillab yashaydigan bizneslar bor. Bu qanday biznes 500 yil yashaydigan? Shu darajada sistema to'g'ri qo'yilganki, o'zi Yaponiya sistemasida shunaqa narsa bor ekan, ularda biznes egasi umuman uchreditel biznesga aralashishga ruxsat yo'q ekan. Biznesni faqatgina top menejer boshqarar ekan, biznes egasi ishtirok etmas ekan. O'shaning uchun ham bu bizneslar 100 yillab yashaydi. Biznes egasi qatnashmagani uchun. Bizda biznes egasi qatnashgani uchun muammo ko'payadi. Qay holatlarda? Jarayonga aralashib. Xohlagan payt jarayonga aralashamiz. Kayfiyatimizga yoqmasa direktorni olib tashlaymiz. Pul kerak bo'lsa xohlagan payt biznesga borib kassadan pul olamiz. Oborotga yetmay qolishi mumkin. Har xil qanaqangidir jarayonlar bor. Shuning uchun bitta ustozning gap kelib qoladi-da. Самый большой тормоз бизнеса – это руководитель бизнеса. Самый сильный двигатель бизнеса – руководитель бизнеса. Яни или тормоз боламыз, или эң зор двигатель боламыз. Шунчун, карар өзімізден. Масулиятлары көп екен демек, аммасы.